Turferangiz. Mol baqiribdi, bor baqotini berib ketayizmi? Tur, qo'lingdagilarni qo'y, keyin yeysan. Tur. Choy ichishgan qo'ymadingiz. Keyin ham ichaverasan choyingni. Molangiz. Bor qizim, mollarni tagini tozalab kelgin. Qani o'zi sipan sipir bo'lay. Bor birinchi o'rin mollarni tagini tozalab keyin sipiraversan, tez-tez. Qizim kun isib ketdi, shunday mollar suvsiz qolib ketgan, og'zi quriyapti. Tez-tez borib sug'orgin. Biza bir kitob o'qimaylik ekanda, shu o'tirganimizda ham ko'rib. Ha, o'qiyverasan uni kitobingni. Uf, belam og'ridi suv toshigandan. Hamma e'tibor shu molga, hamma e'tibor. Salla ham o't berib qaramagin. Salla ham o't berib qaramagin bunga. Bo'ldi. Hamma e'tibor molga, shu mol cho'rimga yetdi. Man mol berib tug'ilsam bo'lmaymikan?